Şaban ayı rozası haqida. Şaban ayı faziletli aylardan biridir. Bu doğrusida Nabi aleyhisselamdan sahih hadisler kelgan. Bu ayda imkon qadar ko'proq nafir rozalar tutiladi. Bu ayda mu'min musulmonlarning solih amallari Alloh azza va jallaning huzuriga ko'tariladi. Quyida keladigan hadis shariflar so'zimizga yaqqol dalil bo'la oladi. Ayşe raziyallahu anhadan rivayet kılınadı. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı Ramazan'dan başka ayının rozasını toluk tutkallarını görmedim. Şaban'da tutkancalık köp roza tutkallarını ham görmedim dediler. Bukhari ve Müslim rivayet. Uşbu rivayetki asasen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam fakat Ramazan ayının rozasını toluk tutkallarını bilip olamız. Demek Ramazan'dan keyin en köp roza tutuladigan oy Şaban ekan. Şaban oyida ko'p roza tutishning hikmati nimada deyilsa, Hofiz Asqaloni aytadilar. Bu borada Nasoiy va Abu Davud Usoma ibn Zayd roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan Ibn Huzayma sahih sanagan mana bu hadis eng munosib javob bo'la oladi. Bir kuni men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shunday savol berdim. Ya Rasululloh, men bironta oyda Shabon oyidagidek roza tutganingizni ko'rmadim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Bu shunday oyki, odamlar Rajab bilan Ramazon o'rtasida undan g'aflatda qolishadi. Bu oyda amallar olamlar hojasiga ko'tariladi. Biz shunday ekan, men amalimning o'zim rozador holimda ko'tarilishini yaxshi ko'raman, dedilar. Ushbu hadisdagi bu shunday oyki, odamlar Rajab bilan Ramazon o'rtasida undan g'aflatda qolishadi, deb aytgan so'zlariga insonlar bu ikki buyuk oy, ya'ni Rajab va Ramazon oyi bilan ovora bo'lib qolishlari. Natijada bu Shabon oyidan g'aflatda qolishlariga ishora bor. Demak, yuqoridagi hadislardan olinadigan foydalar: birinchisi, bu oyda eng afzal ibodat, nafil, qo'shimcha rozalarni ko'paytirish. Ikkinchisi, agar kimda-kim ko'proq roza tutishga qodir bo'lsa, marhamat rozani ko'paytirsin. Qaysi kunlari tutishning mutlaqo farqi yo'q. Lekin kim ko'p kunlar tutishga qodir bo'la olmasa, dushanba va payshanba kunlarida yoki ayyamul biz, ya'ni hijriy oyining 13, 14, 15-inchi kunlar nafil rozani tutgani ma'qul. Uchinchisi, nafil namozlar farz namozlarning kam ko'stini to'ldiradigan omillar hisoblansa, Ramazondan oldingi va keyingi nafil rozalar ham ana shular jumlasidandir. Yana bir eslatma. Ulamolar hadislardan kelib chiqib, bu oyda ko'proq roza tutib yurgan odamlarga Ramazonga bir kun yoki ikki kun qolganda yangi oy ko'rinib qolish ehtimolidan kelib chiqib, roza tutmaslikka maslahat berishadi. Ammo agar inson dushanba va payshanba yoki har oyning 3 kunida tutadigan odatiy rozalari bo'lsa, Sha'bonning yarmidan keyin tutursa ham zarari yo'q. Chunki Payg'ambar alayhisolatu vasallam bunday deganlar: Ramazondan 1 yoki 2 kun avval roza tutmanglar. Biroq bir kishi nafr rozalarini tutayotgan bo'lsa, tutaversin, dedilar. Buxoriy va Muslim rivoyat. O'ylaymizki, bu xolis eslatmadan kerakli xulosalar chiqarib, ushbu oydan imkon qadar g'aflatda qolmaslikka harakat qilasiz. Alloh taolo bizlarni o'zi rozi bo'ladigan amallarga doimo muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.